Ramazan, mübarek bir ay. Rahmet, bereketke bay. Ramazan, mübarek bir ay. Rahmet, bereketke bay. İnsanlar ma'lum jihatda xatoliklardan xoli bo'lolmaydi. Chunki Adem alayhissalomning jannatdan tushib ketishiga sababchi bo'lgan shayton insonlarni har vaqt turli vositalar bilan xatolashtirib, gunoh dengiziga tashlashga urinib turdi. Shuning uchun aqlli kishi shaytonning ozdirishi bilan bilib bilmay qilib solgan gunohlarga tavba qilishga aldiraydi, qilgan atganlariga qarab chiqib, har bir gunohiga bir mag'firat talab. Qayta qilmaslikqa belini ching bog'laydi. Uning aksi bo'lganda, "Ati tavba qilaman-ku, o'gin tavba qilaychi" degan vasvasa bilan shaytonning depiga usul o'ynab, tavbasini kechiktirmasligi kerak. Chunki inson o'zining hayotiga kepil bo'la olmaydi. Belkim ati o'lib ketishimiz mumkin yoki o'gin o'lib ketishimiz mumkin. Bugun tashlay olmagan gunohni ati tashlay olishimiz, bugun qilmagan tavbani ati qila olishimiz noto'g'ri. Ati yoki o'ginlikka tavba qilaman-ku deb kechiktirib, bu tavbani qilishdan burun Azroil alayhisalom ushtum tut kelib qolsa-chi, u vaqtda 1 minutni ilgari yoki keyin qilish aslo mumkin emas. Biz hozir turayotgan mana bu oy dal gunohlarimizni ko'ydirib tashlaydigan, Allohning mag'firat eshiklari dog'dam ochilgan muborak oy. Ramazan demek günahlarını tövbe istig'for bilan, solih amallar bilan ko'ydirish deganlikdir qarindoshlar. Undaqda qandoq tövbe qilamiz? Albatta Alloh taolo Qur'oni Karimda ko'rsatgan shaklda tövbe qilaylikki, Alloh qabul qilsin. Alloh taolo bu haqda mundaq deydi: "Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallohi tawbatan nasuha." Ey mu'minlar, Alloh taologa samimiy tövbe qilinglar. Mufassir imomlarimizdan Hasan Basri rahimahulloh bu oyat haqida to'xtalib, oyatda tilga ilingan nasuha kelimesi ilgiri yaxshi ko'rib qilgan shu gunohlarni endi qattiq yomon ko'rish va shu gunohlarni asligan hamon darhol Alloh taolodan mag'firat tilashdir degan. Agar biz samimiy tavba qilmoqchi va buni ikki dulimizdagi kiroman kotibin bo'lgan farishtalarga bildirmoqchi bo'lsak, buning eng muhim sharti biz gunoh o'tkazgan shu sharoitimizni, shu muhitimizni o'zgartirishimiz kerak. Agar bizni gunohga yetilgan kishi do'stimiz bo'lsa, u do'stimizdan. Agar xizmat o'rnimiz bo'lsa, u xizmat o'rnimizdan. Agar kino filmlar bo'lsa, o kino filmlardan. Hatto g'ayvat o'rni bo'lgan qahvaxona bo'lsa, o qahvaxonadan yiroqlashib, yashayotgan sharoitimizni, muhitimizni o'zgartirishimiz lozim. Masalan, bir kishi bu vaqtga qadar intayin ko'p qatim tavba qildim, ammo hech tuzalmadim. Ya'ni shu gunohlarni qilib salayotman degan bo'lsa, shu qarindoshlarimga buni tavsiyani qilaman. Agar siz bu gunohlardan qutulmoqchi bo'lsangiz, qarindishim, gunoh qilgan sharoitingizni o'zgarting. Hatto bu sharoitdan qutuling. İnşallah tövbeniz qabul bo'ladi va gunohdan yiroqlasha olasiz. Agar siz tövbe qilib turib, yana shu g'ayvat qiladigan o'rindan ayrilmadingiz, yana tövbe qildingiz, yana shu o'rinda bo'ldingiz. Mushu shaklda takrorlaversangiz, shundoq bir kun keladi, tövbe qilishga vaqtingiz yetmaydi. Birdan bir qutulish yo'lingiz bo'lgan bu yo'lni itib qo'yasiz. Shunglashqa shu sharoitimizni o'zgartirishimiz kerak. Undaqda jamiyatimizda ko'rilayotgan namozga sal qarawatgan, namoz o'qimaydigan kishilar qandoq tövbe qiladi? Agar siz o'qimagan namozlaringiz qattiq pushaymon qilsangiz, buningdan keyin namozni tashlamaslikka ching bel bog'lasangiz va shu kundan tortib Allohu akbar deb takbir aytib namozdor musulmon bo'lsangiz, har vaqt quloqingiz azonda, pishoningiz sajdada bo'lsa, mana bu namozning tavbasidir qarindosh. Agar siz yuqorida deyilgandek haqiqiy tavba qilsangiz, mayli siz qanchalik cho'ng gunoh qilib keting, hech bir gunoh Allohning marhamati va Allohning afu qilg'ichi zot ekanligining oldiga o'talmaydi. Demak, agar gunohlarimizni to'liq tashlagan bo'lsak, qilib salganligimizga haqiqiy pushaymon qilgan bo'lsak, shu gunohni takror qilmaslikka ching bel bog'lagan bo'lsak, shundaqla birovning haqqini yeb olgan bo'lsak, uning bilan rozilashgan holatda tavba qilgan bo'lsak, Alloh taolo bizni onidan tug'ma holatimizdagi gunohlardan xoli holatda afu qiladi. Har birimiz Alloh taoloning afu mag'firatiga erishish uchun gunohlarni ko'ydirguchi, mag'firat eshiklari kengri ochilgan bu oyda Allohga ko'plab tavba qilishimiz, istig'for aytib olishimiz lozim. Alloh taolo hammamizga bu oyda gunohlarimizdan poklangan holatda chiqishni nasib qilsin. Kelgendir nusret, musulmonlar aziz bo'lgan osh oxiri, hammasi rahmat, rahmonimiz rozi bo'lgan.